referendum münasebeti bilen Cizzax viloyatiga tashrif buyurganimizda Prezident ta'lim muassasalari agentligi huzuridagi Hamid Olimjon va Zulfiya nomli ijod maktabiga ham tashrif buyurdim. U yerda uchrashuv tashkil qilganligimiz o'ziga xos bo'ldi. Mana biz Jizzax viloyatiga kelganimiz zahoti Sharof Rashidovning haykali poyiga gulchambar qo'ygandan keyin Hamid Olimjon nomidagi ijod maktabining direktori Dilafruzxon uchrashuv bo'lsa degan edilar. Mana bahonada ko'rishib turibmiz, juda chiroyli uchrashuv bo'ldi. Mana O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Bobur Bobomurod, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi bo'limining bo'lim boshlig'i Sidodda shoira Farovatxon Xudoyqulova va teatrdan mana Jo'raki Isroilov, Abdurayim Laposov, Rais opalar ishtirok etgan davra bo'lib turibdi. Juda chiroyli bo'ldi. Endi albatta bunday qarasangiz mana hammasi o'quvchilar o'zlariga xos bir bilimi yuzi ko'zidan ko'rinib turibdi. Bu ertaning chinakam manbada tayanchi, suyanchi, quvonchi bo'ladigan darajada. Bir guruh halochi o'quvchilar bilan gaplashmoqchiman. Kelinglar. Hammamiz xuddi sizlar singari yoshlikdan o'qib, o'rganib, shunday bo'lsam, bunday bo'lsam, mana bunday kasb egasi bo'lsam degan niyat bo'lgan. O'ylaymanki, sizlarga ham shu xos, to'g'rimi? Ismi sharifingizni aytib, keyin kelajakda kim bo'lmoqchisiz? Qaysi fanlarga ko'proq qiziqasiz? Shu haqda ikki og'iz gaplashsam, maylimi? Marhamat. Avvalambor, assalomu alaykum. Men Kelyorova Donogul, Munosh maktabining 8-sinf o'quvchisiman. Yaxshi. Men kelajakda diplomatlik kasbini Jahon diplomatiya iqtisodiyot universiteti. Juda yaxshi. Qaysi fanga ko'proq qiziqasiz? Ingliz tili va tarix. Barakalla, yaxshi. Siz? Assalomu alaykum. Men shu maktabning 8-sinf o'quvchisi Bahodirova Farsonaman. Kelajakda jurnalist bo'lmoqchiman. Juda yaxshi. O'sha maktab chog'idan qiziqar edimda ko'plab alifbolarni o'rganishga, jumladan arab tili alifbosiga juda ham qiziqar edim. Sizni sharofatingiz bilan rahmat kattakon maktabimizda arab tili alifbosi asosida matnshunoslik darslari o'tiladi. 8-sinf. 8-sinf. 8 yil. O'tgan yil o'qigansiz 7-da. Shunday. Juda yaxshi. Xo'p, niyatlaringiz yetinglar, xo'p. Assalomu alaykum. Men ushbu ijod maktabining 8-sinf o'quvchisi Abloqul Ruxshonaman. Men kelajakda huquqshunos bo'lmoqchiman va ingliz tili, huquq va chet tillarga juda qiziqaman. Barakalla, rahmat. Assalomu alaykum. Men 8-sinf o'quvchisi Omonova Xumoraman. Men kelajakda tarjimon bo'lmoqchiman. Tarjimon bo'lish men o'zim avvaldan tillardan ko'proq tarjima qilish. Ingliz tili, o'sha matn tarjimon ko'prik degan mana ustoz mana ketib turar, mana siz ham biling. Mana ustoz tarjima degan demak tilni juda yaxshi bilish va bu kishi tarjimon xalqlar orasidagi ko'prik rolini o'ynaydi. Juda yaxshi. Aynan qaysinda? Ingliz tili. Shu o'sha tarjimonlikka qiziqqanim sababli ham matnshunoslik darslarini qoldirmay o'qib boraman. Ha, rahmat, yaxshi. Avvalambor, assalomu alaykum. Mening ismim Nurbatayeva Farangiz. Men shu maktabning 7-sinf o'quvchisiman. Men ingliz tili va matematika fanlariga qiziqaman. Kelajakda Jahon tillari universitetiga topshirmoqchiman. Ingliz tili o'qituvchisi bo'laman. Rahmat. Mana hozir birlari diplomat bo'lishni orzu qilyapti, birlari jurnalist bo'lishni, ikkinchilari huquqshunos bo'lishni, mana hammasini niyati yaxshi. Bu demak, mana shu joyda tashlangan qadam. Bugungi tadbirdan kim qanday taassurot oldi? O'zini taassurotlarini o'rtoqlashadi. Maktabim, ijod maktabimizga juda ham ko'p shoirlar, yozuvchilar, aktyorlar tashrif buyurishib, yosh avlodga o'z tajribalarini baham ko'rishadi. Bugungi o'tayotgan tadbir ham ko'plab biz kutgan insonlarga boy bo'ldi. Ulardan tajriba, ularning tajribalari, ular biz bilan tajribalarini baham ko'rishdi. Shu jumladan ulardan biz kelajakka qadam qo'yishdagi harakatlarni juda yaxshi. Rahmat. Hammangizga omad tilayman. Oldingizda qo'yilgan maqsadlar ro'yobga chiqsin va yaxshi o'qib, yanada kuchli, bilimli bo'lishlaringizga orzumandman. Sog' bo'ling. Rahmat sizlarga. Bu eski yozuvga qiziqishi arab alifbosi asosidagi o'quvchilar qanday? Men misol uchun Abdulla Qodiriy ijod maktabida dars berganda 9-10-sinflar bizdagina o'tmaydi, bizlarga o'tish kerak deydi. Bu yerda qanday? Bizda ham bor, faqat endi imkoniyat yo'q o'shalar ham. Mana bu 7-sinfdan boshlaganimiz juda ham bora bo'ladi. Juda ham yaxshi bo'lyapti. 7-8 hozir qiziqish juda ham baland. Katta sinflar ham xohlaydi, lekin narsaga aloqamiz yo'q. 34 soat bo'lsa deb. Mana shu vaqtdan bular ham unumli foydalanib, yaxshi harakat qilishib, o'qib, mana qolishdi. Ancha rahmat. Asosan sizlar ustozlarning nomidan rahmat. Mana hozir yangi
bina kurulubdu. Bu da çiraylı, gözəl. Yani, bizə uşaq qat olub mən hazır şeylə qatdılar. Bunların hamısı yaxşı bilmir. Şeirimni uzur oxub verməkçiman. Yoddan aytılmaganligim üçün. Tun hayqırığı. Bedarlik, tun, yana bedarlik. Ko'zlarimda mudragan dunyo. Mening esa uxlagim kelmas, uxlaganlar uyg'ongancha to. O'zligidan kechar zulmat ham, o'zligiga qaytmoqlik qadar. Hamma narsa qayta uyg'onar, faqat uxlar mudroq odamlar. Itlar g'ajir tunning bag'rini, bexos qonab ketadi osmon. Sening rahming kelmaydi, nahot sening qahring kelmaydi. Inson nimadandir ko'nglim behuzur. Bular yurak g'ajmoqqada shay, chaynayverar etsiz umrni yo masxara qilganday. Atay, o qashqirlar, yurak qonar qon, ko'zlarimdan sizib ketmoqda. 72 tomirga 70 ishq suratin chizib ketmoqda. O qashqirlar, qaqshat tanni, tunning o'tkir sukunatlari. Kuyindiga to'l maktabining 11-sinf o'quvchisi Boshmar va Nasiba bo'laman. Men sizlarga Erkin Vohidovning she'riga yozgan naziramni aytib bermoqchiman. Qaro qoshing, qalam qoshing, qiyiq qayrilma qoshing qiz. Qoyil qaddimni qavs qilar qalbga qayg'u qadoshing qiz. Qiynog'ingdan qochmoq qiyin, qasd qiladur qadamlaring, qaro qaroging qiynaydur, qiynayverar qaroshing qiz. Qamardayin qiyofanga qoyil qolmaslik qiyindur. Qancha qalandarlar qalbin qizdirdi qalb quyoshing qiz. O'zi ijodiyam boshqan, o'zimni. Avvalambor bugungi yoshlarimiz bizni o'sha paytdagi yoshligimizga qaraganda judayam zukkor, judayam bilimli. Ana shunday sharoitlar. Bizni paytlarni aytmasak bo'ladi, hammamiz bilamiz. O'sha qorong'i o'sha maktablar. Lekin mana bugungi ularni ijodlaridan, namunalaridan eshitib olishim qoyil. Shu yoshda bularni ana shunday kitoblarni chiqarishi, shunday ijod qilishi. Rahmat. Bu kunga mana shularga baxt, omad tilayman. Rahmat. Rahmat. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Rahmat, sog' bo'ling. Raisxon opa, qisqa do'mda. Tilagim dunyoda urush bo'lmasin. Xalqimiz tinchligi abadiy bo'lsin. Rizqi roz, nasiba izgu tilaklar, bola kulgisiga olamlar bo'lsin. Rahmat. Ularga havasdamiz, umrlari uzoq bo'lsa, albatta o'sha boya aytdim, bola qalblari yo'qotishmasin, hayratlari yo'qotishmasin. Bunaqa kitoblar qarang, qanday go'zal. Bardavom bo'lsin. Rahmat. Abdurahim aka. Doim kelajak uchun shaxdam qadam tashlang. Yashang, rahmat. Rahmat. Farog'atxon. Nasibaxonning iste'dodi hozir hammani qalbidagi iste'dodni buloqlarini yana ham ochdi. Ko'zini ochdi. Nasibaga o'xshagan mana shunday juda ham nima deydi, teran qalb bilan juda ham poklangan bir toza ruh bilan she'r yozish hamma yonidagi qizlarga ham, yigitlarga ham, tengdoshlariga ham yuqsin iloyim. Nasibaga ham omad tilayman. She'ring juda ham go'zal. Juda ham o'sha xayollaring, o'sha fantaziyang qalbingni tark etmasin. Chunki fantaziyasiz bunday chiroyli she'r yozib bo'lmaydi. Seni bitta she'ring bu juda katta asar aslida. O'zbek adabiyoti uchun. Tabriklayman seni mana shu go'zal she'ring bilan. Rahmat. Ijod maktabining direktori sifatida Dilabrizxon ko'ngil to'ldimi ikkovingiz? Tashriflaringizdan xursandmiz. Avvalo xush kelibsiz maktabimizga va o'quvchilarga ham tilagim, ilohim ijoddan to'xtamang. Ijodiy kamol, barkamollik tilayman va yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Xush kelibsizlar. Rahmat. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Rahmat. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Bizni kuzatishda davom eting.